Herkese selam dostlar. Sizler bilen bir geliydi. Ben Ejop Cemil ve bugünkü video rolümüzde de sizler bilen... Ye, yapıp durun ey. Ne mahval mı? Ne mahval mı? Ne mahval mı? Karıç. Herkese selam dostlar. Ben soğuktan. Bile. Herkese selam dostlar. Ruzela bilen çatçam yapsalam. Sizler bilen bir geliydi. Ben Ejop Cemil ve bugünkü video rolümüzde de sizler bilen bir geliydi. Minecraft mız. Ona sizin Brawl Stars oyunu oynayıp mazakı damoş hareket kılamız. Ve biz bugün yalnız imas mız. Bitti. Pro player bilen aldığımız otur pis karıcı. Versa play bilen. Versa play kiber sport bu kütken. Karıcı salonu aşkı isi zor bulardı. Salam balalar, salam akardan gidiyor Versa play. Hoş dostlar, bugün gidiyorum. Sizler bilen bir gerçekten. Duo show down. Ezim Cemil ile oynayan zavuz ettim. Bugün gidiyorum başa şanlı. Ben de çıkmaz. İnsanın da çıkmasın. Ben Ezim Cemil basın. Oynayın. Kamer. Küçük oyuncu ile bilen. Arkadaşlar. Ezim ben. Küçük oyuncu ile bilen. Ezim olur. Sal. Sal. Küçük oyuncu ile bilen. Bilen. O zekin ha. Şamolga, şamolga qarab tupirayapti bolla, şamolga qarab tupirayapti. Ha, nimadir bolla, haqiqat ko'rgan sayoshlar, endi sal qarib qolgan. U uzoqda, uzoq, uzoq, yaqinda bo'lsa bor patlarni yulib kelardim-ku. Mayli. Yo, hazil qilmas. Karuchi bolla, biz elga tim degan narsani qaytardik. Qaranglar, chiroyli aytdim-da. Kuryas mı? Dislike basmasa şu bol ahvalis. Ne vay? Dislike basmadan kuşluğun çizgene var. Toksik digan. Toksik digan ne de hemen çünde dediyor. Ha. Çınara. Uzbekistan çünde. Halk çünde. Her üçü bolla. Onu kuşluğun var. Hadi. Her üçü bolla bu videonun oluşumda asosiy maksat. Ben uzumdan uzum birerde bir proyekt boşlap koymayayım. Ben abizatilla takıda bir ıldız buluş kere. Dışama. Vay cekette kapır var yapın. Короче. Yana da qanday sistem shular? Ha, dekansa. Короче, men 100 taga bo'lishimga asosiy sababchi men shu oldimda o'tirgan kichkina bratchka chamizsa men hazil katta odam. Xo'p. Jemeng. Короче, jemeng. Jemeng ishting iyi. Короче, ye onnasini so xabar kelib qoldi. Короче, 100 taga bizni etib qo'ydilar. Men hozir ko'rdinglar, uje 400 dan urdim. Rahmat bersa, qarsak shart emas. Xo'p. Qarsak chalinmayapti-da bu. Shart emas. Ya, internet qotyapti. Bo'pti. Короче, hozir 200 90 tasi. Xo'p. 87 ta, 90 ta-da. Ha, короче, bolalar, men 100 ta qilgan versa, ustozimiz вообще motivatsiya bergan, ketmoqchi bo'lgan paytlarimda. Go endi. Qarzimiz durishimiz kerak, bolalar. 300 ta. Yakkak qarz yo'q. Davay, bolalar, 300 dan urmasanglar bok, ertaga versa bilan men YouTube dan ketamiz. Oddiy bir avlo o'ynaymiz. To'g'rimi versa? To'g'ri, to'g'ri. Ha, deb qo'ying. Bo'ldi. Oxirgi mavzudan yura olmasangiz, biz asosiy maqsadimiz Ada? Короче, Узбекистан жахон чемпионаты чықса, YouTube бізге пул төлашты бошлайкан, өзі айтты. Демек, қашан бізге пул төлемеді. Адам, төлемес екен, төлемес екен. Невараларымызға, невараларымызға пул төлемейді қатты. Бүгін неге қана жинчим деп айтты, жинчим деген алды, өзі жеймір деген адам бар, атаңмен орасашам. Реджа бұлан қаламан, бұл өзі жеймір қана қиын деп айтты. O kak jinni o. Men aytayapman, proyekt bilan qilaman xaritada ishni deb. Eshitmadingizmi boshda? Na, kim aytdi meni o o'zidan o'zi gapiradi. Ular ye kak e versa play. Spooky da spooky latda shat. Endi sakrayot o'moqligi. Dislike bosmoqchi edim. Qarachi, ola kim mashq qilsa ko'tar. Masalan, Ezop Jemir eng balani qaysiga aytaman? 26 Edgar. Rang emas, master shot deb. Ha. Ha, ha, bo'ldi. Leon Cerebro 2. Set. Sticker olish qancha kerak edi, shuni chiqit. Tushunmadim. Kimni? Sticker olish uchun bor. Stickerlar boshlasa ketdi. Ha, u Ha, ko'rib aytaman. Esimda yo'q. No, anu bo'lish kerak edi. Zolta 1. Ko'ryapsizlar bo'ldi? Ye bo'ldi, internet qotsa ham bizni orqamizda emas, bizni oldinimizda, короче, oldin ustozimizni bilgan Versa Play, uni joningni rozi qil internet.
Roza bo'lsak-ham biz og'zimizni harom qilyapti. Og'zimizni harom qilyapti ansh. Ko'ryapsizmi, UzTelecom qanday ablah? Qabil. Qabil. Ha, aytgancha. Aytgancha. Internet qotyapti. Qarach, O'zbekiston jahon chempionatiga chiqsa, keyin UzTelecom ham yaxshi ishlar ekan, o'zi aytdi. Ko'rasizmi, qancha narsa bog'liq. Bizning kattalar bo'lsa bor-ku. UzTelecom. Endim shular deyskila, davay. Hayotda bo'lmagan kishi shopa bo'ldi. Zato PLC ikki berdi, Chrome 15. Ko'ryapsizmi, Kibersport. Ya sizni ana olaman, Leonni olaman. Bo'lmayapti chota. Ketdik. Oh, yetgan internet bolar, yo'qcha. Men sizni ayblab qo'yaman, men bilaman qanaq bo'lar. Haba. Bir umr quloq istaydi gapirib yuraman, qarang. Ana qarang, sen nima deysan? Sen bitmish qilmasa. Ha, masterstvo, mistrstvo. Qarach, o bizda ham bor, ey. Hey, dedik-ku. Valla bo'ldi, bersa. Qarsak shart emas, qarsak shart emas. Ha. Ya, bugun stream bo'lar aytgancha. Qanday ko'proq narsa, chunki yeb qo'yapti. Ha. 17-30 ladami qachondir stream qilib qo'yaman, mana qatnashasiz. Bo'lmayapti chota. Brawl'dan o'ynashdan maqsad qolmayapti. Ko'rasizlar, rozilik berdi. Ish shaklion. Nega 30 hozir bular odamlar qaysi payt ko'radi degan bilmaysiz. Har kun qilamiz stream, nima deganingiz bu? Har kun 17-30 da o'zingiz bilan Ha, stream deganingizga. Ikki bizni kanal ko'tarilish uchun o'zi stream qo'tirgan joyda mana chortlik qilib, astag'firlar, sokin qo'ydim, uzr. Streamdan voz kechib qo'ygan bu bola. Qanday tushunish kerak buni? Men vijdon qiynalib chiqdi. Kechalar bilan yig'lab chiqmadim, albatta kulib chiqdim. Nima bunday qilganingizni o'ylab. Ha, siz aytdingiz. Nimaga deysizmi? Chunki Siz o'zingizni kanalingizni rivojini to'xtatish uchun streamingizdan voz kechgansiz. Menikini paddeshka qilish uchun. Bilasizmi shuni? Chustva. Ko'rasizmi, qanday aqlli gapirib qo'ydim. Qarochi, endi qaytarish kerak-da, versa bo'lmayapti. Qani elga tim. Elga tim, elga tim deb. F, qanaqa ishlayapti? Elga tim. Versa uchun elga tim. Ya astag'firloh ding, astag'firloh ding. To'rtta o'qi ham tegib, o'x, versa chotki yutish kerak. Davay tashaymiz. Chupa chup. Ha. Chizdi. O'shada, davay. Bo'ldi, qoching, o'ldik. Ikkinchi o'rin bo'lar. Oh, versa kiber sport dedik-ku. Oh, ikkita fanatimiz kuzatyapti. Bittasi sizniki, bittasi sizniki. Qanday tushundingiz? Bo'ldi, men nimani maqsadini aytib bo'ldim men. Video maqsadini olaveramizmi? Qarachi bo'lar, bugungi darajamizga qaytdi. Agar videolarimiz yoqsa, like va podcast qo'yishlar bilan shunga sizlar bilan o'tib qo'ygan bo'lsanglar, albatta men xursandman. Xo'p, bugungi video roligimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetdi. VersaPlay xayrlashdi. Xo'p, mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar bolalar. Sizlar bilan birgalikda men va VersaPlay bo'ldi. Qarachi, har kuni streamda bizni kutinglar. Da, paka. Har kuni streamda bizni kutinglar. Paka bo'linglar.